Media tilini qanday tadqiq etish mumkin? 21-asrda product placement hamda homiylik bitimlari kino va televideniyada keng ommalashdi. Kompaniyalar o'z savdo belgilari yoki ramzlarini teleko'rsatuvlar davomida namoyish etilib turishini istamoqda. Sababi tomoshabin ko'p hollarda reklama bloklari efirga uzatilayotgan vaqtda kanalini almashtiradi yoki internetga sho'ng'iydi. Bundan tashqari, mahsulot ramzi kinofilm yoki teleko'rsatuvlar ssenariysiga kiritilishi mumkin. Bunday amaliyot product placement deb nomlanadi. Film yoki teledasturlar ishlab chiqaruvchisi tomoshabin avtomashina yoki uyali telefonning ma'lum bir modeli shunchaki tanlamaydi. Ishlab chiqaruvchi o'z mahsulotini ekranda ko'rish uchun katta miqdorda pul to'lashi tayin. Reklama nima? Reklama tovarlarning sifati, ularni sotib olishdan ko'riladigan naf haqidagi axborot. Reklamaning asosiy vazifasi xaridorni qiziqtirish, mijoz xaridorlarni yo'qotmaslik va ularni kengaytirishga qaratiladi. Reklamaning ikkita asosiy turi mavjud. Tijorat reklamasi va ijtimoiy reklama. Odatda tijorat reklamasi savdo hajmini oshirish uchun biror shaxs, mahsulot, xizmat yoki kompaniyani targ'ibot qilsa, ijtimoiy reklama esa butun aholi uchun foyda ko'radigan axborot va xizmatlar targ'ibotini ko'zda tutadi. Masalan, salomatlik va xavfsizlik texnikasi. Savodxonlikni oshirishga qaratilgan reklamalar. Reklama har qanday ko'rinishda dunyoning har bir burchagiga kirib boradi. Qayerda reklama bergan ma'qul? Keling, siz bilan reklama berishning eng qulay 12 ta usuli haqida gaplashamiz. Birinchi usul: qog'oz yopishtirish. A4 formatda o'zingiz printerda banner tayyorlaysiz va uni 100-200 nusxada chiqarasiz. Aholi gavjum joylarda e'lonlar taxtachasiga yopishtirasiz. Ikkinchi usul: odamlarga reklama qog'ozini tarqatish. Kichikroq qog'ozda rangli reklama tayyorlaysiz. Bunday bukletlarni odamlar gavjum joylarda tarqatasiz. Uchinchi usul: kalendar va taqvim chiqaring. Kalendar chiqarib, unga o'z mahsulotingizni reklamasini qo'ying va ularni turli tashkilotlar orqali tarqating. To'rtinchi usul: zamonaviy mediadan foydalaning. Korxonangiz saytini yarating. Kompyuter klublari bilan gaplashib, o'z banneringizni kompyuterlaringiz ish stoliga fon sifatida o'rnating. Beshinchi usul: gazetalar. Gazeta va jurnallarning reklama qismida bitta rasm, qisqa matn va kontaktlaringizni o'rnating. Oltinchi usul: elektron kitoblar va dasturlar. Turli multimedia dasturlari yoki mini o'yinlar tarkibiga o'z reklamangizni joylashtiring va ularni internet orqali ommaga bepul tarqating. Yettinchi usul: tashabbus ko'rsating. Siz taklif kelishini kutib o'tirmang. O'z firmangiz xizmatini taklif qiling. Ma'lumotnomalardan korxonalarni telefon raqamlarini izlab topib, ularga chiroyli muomala bilan o'zingizni xizmatingizni taklif qiling. 8-usul: ijtimoiy tarmoqlardan foydalaning. Bugungi kunda ijtimoiy tarmoqlardan juda ko'p insonlar foydalanadi. Mahsulotingiz haqida forumlarda qiziqarli ma'lumot berib boring. 9-usul: pullik internet reklama xizmati. Mashhur saytlarning egasi bilan bog'lanib, rasmli yoki animatsion reklamangizni joylashtiring. 10-usul: spam, ommaviy reklama. Bir vaqtni o'zida internetdagi millionlab kishilar emailiga maktub yuborish bu spam hisoblanadi. Siz ham ana shunday spam tarqatuvchi kompaniyalar bilan kelishib, o'z firmangiz haqida reklamani millionlab odamlar emailiga yuborishingiz mumkin. AQSh va Yevropada spam tarqatish reklamasi eng qulay va arzon reklama hisoblanadi. 11-usul: xonadon eshiklari va avtomashinalarda e'lon qoldirib ketish. Bu ham yaxshi usullardan biri. Kichik qog'ozchalar tayyorlab,
har bir xonadon eshigiga yoki avtomashina oynalariga qoldirib ketasiz. 12-usul. Kinodagi yashirin reklama. AQSh kinolarining deyarli 90%da yashirin reklama mavjud. Kinodagi voqea orasida biror mahsulot ham reklama qilinadi, ammo uni biz sezmaymiz. Masalan, kino qahramoni tushlikda stol ustiga kola qo'yadi va uni ichayotgan qahramon ham kinoda ko'rsatiladi. Bu ham yashirin reklama. Yana biri, kinoda kino qahramoni och qolganda cho'ntagidan Snickers olib yegani ham alohida ko'rsatilgan. Demak, kino studiyalarga homiylik qilib, film orasida mahsulotingizni alohida ko'rsatishingiz mumkin. Bu bilan biz sizga qanday qilib mahsulotni reklama qilishni emas, balki jamiyatda ko'p uchraydigan holatlarning aksariyati reklama ekanligini tushuntirish.